Ona, yuragimga sanchdilar tikan. Qizing holatini bilmasang yaxshi. Ko'rgani boraman, sog'indim dema, mening nigohimni ko'rmasang yaxshi. Ona, nega o'rgatmading menga kibrni? Balki yancharmidim riyo qalblarni. O'rgatding birgina oliy sabrni, endi ko'rayapman ko'p ozorlarni. 30ga yetmayin oqardi sochim. So'lg'in yuzim qoldi ajinlar aro. Kimlarning poyida egildi qaddim, atasang arziydi eng baxti qaro. Ona, umidingni so'ndirma biroq. Ertaga quyoshi porlar yuzingni. Jimgina duoda kuzatolsang bas. Yaratgan asraydi erka qizingni.